Ozgina, sozgina buqa izlagan obunachilar soni 5 bosh, xudo xohlasa, bitta obunachini buqalari, xudo xohlasa, obunachilar, lekin buqalar bor, ideal holatda, mashalloh. Ko'ringlar. Xo'p, birinchimiz gibridimiz, obunachilar, ko'ringlar. Undan keyingi timqora variantidagi buqamiz, undan keyingi targ'il, obunachilar. Xo'p, keyingisi shved buqalarimiz. Narxi, xudo xohlasa, inshaalloh o'ta go'zal bo'ladi. Mana shu shvedimiz kabi narxi go'zal bo'ladi, obunachilar. Ularning narxi 5 tasi bitta joyga olaman degan obunachiga, xo'p, 24 million yo'q, obunachilar, 23 million 500 mingdan telefon qilsangiz atigi sizniki bo'lishi mumkin mana shu buqalar. Bugungi kunimiz, obunachilar, 9-aprel. Xo'p, haftaning payshanba sanasi 2026-yilda bularni ikkita olishga ham, uchta olishga ham bor. Ikkita olaman degan obunachiga 23 milliondan, xo'p, bu uchalasini olaman degan obunachiga 24 million 200 ming so'mdan kami bo'ladi, xeyri bo'ladi. Bularni to'liq ma'lumotlari, obunachilar, Saroy bozori YouTube kanalida o'tib, albatta layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar, obunachilar.